Xayollarimdasan. Kechalari o'ylayman tanho seni, yorim. Yuragimdasan. Faqat seni bir bor ko'rmoq istagim zo'rim. Ertaklarimdasan. Go'yo malikasin, sog'ingan shahzodaman. Bu qalbimdasan. Seni jondan sevgan oshiqu devonaman. Tunlar so'rab, qaytishing ko'zlab, qadringga yetmadim nahot. Yuragim so'rar uni menga. Hurmatli obunachilar, mana juma ayyomi muborak bo'lsin. Mana muborak kunda mana shunday mahsulotlarimizni yetkazib beryapmiz mijozimizga. Aka, olgan tovarlaringiz buyursin, yaxshi kunlarda ishlating. Faqat videoga tushishni xohlamaganlar o'zimizni Kuyovboshidan bo'ladilar, Jizzax viloyatidan. Mana shunday Vitton perforatori, Zeramax 125 talik bolgarkasi, keyin Pit firmasiga tegishli 180 amperlik svarkadan qilib berdik. Mana shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, bizaga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Hammalaring hurmatdasizlar.